Assalamu alaikum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Fuqarolarni vaqtincha turgan joyi bo'yicha ro'yxatga olish tartibi o'zgarishi mumkin. Vazirlar mahkamasining tegishli qarori loyihasi e'lon qilindi. Loyiha bilan ichki ishlar organlari profilaktika inspektorlari tomonidan O'zbekiston fuqarolarini vaqtincha turgan joyi bo'yicha planshet orqali elektron shaklda ro'yxatga olinishi bo'yicha dastur yaratilishi hamda fuqarolarning ortiqcha vaqti va sarf xarajat qilishining oldini olish maqsadida fuqarolarni vaqtincha turgan joyi bo'yicha ro'yxatga olish vakolatini profilaktika inspektorlarga berish taklif etilmoqda. Ta'kidlanishicha loyiha qabul qilinishi bilan fuqarolarning ortiqcha sarf xarajat qilishi va sarson bo'lishining oldi olinadi. Mahalla hududida profilaktika inspektorlari tomonidan fuqarolar ijtimoiy muammolari joyida bartaraf etilishiga xizmat qiladi deyiladi kun.uz xabarida. Toshkent shahrida O'zbekiston-Fransiya universiteti tashkil etiladi. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi xabariga ko'ra, Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vaziri Qo'ng'irotboy Sharipov Fransiyaning mamlakatdagi favqulodda va muxtor elchisi Arelia Bushes bilan uchrashdi. Tomonlar ikki davlatning oliy ta'lim, professional ta'lim, ilm-fan va innovatsiyalar sohasida hamkorligi hamda o'zaro aloqalarni yanada mustahkamlash yo'lida olib borilayotgan ishlarni muhokama qildi. Shuningdek, Toshkent shahrida O'zbekiston-Fransiya universitetini tashkil etish, joriy yil sentyabr oyidan universitetning tayyorlov kurslarini ochish, o'quv rejalari, ta'lim dasturlarini yaratish va tasdiqlash, professor-o'qituvchilarni jalb etish kabi masalalar ko'rib chiqildi. Ayrim talabalar uchun kontrakt to'lash muddati 10 aprelga qadar uzaytirildi. Davlat komissiyasining tegishli bayoni bilan 2023-2024 o'quv yilida oliy va professional ta'lim muassasalari ayrim talaba o'quvchilarga bazaviy yoki tabaqalashtirilgan to'lov kontraktining 1 yillik o'qitish qiymatidan kamida 50% miqdordagi to'lovlarni amalga oshirish hamda talabalar safiga qabul qilishni rasmiylashtirish so'nggi muddati joriy yil 10 aprelga qadar etib belgilandi. Ushbu uzaytirish quyidagilarga taalluqli. Oliy ta'lim muassasalariga to'lov kontrakt asosida o'qishga tavsiya etilgan abituriyentlar, xorijiy va nodavlat oliy ta'lim muassasalaridan o'qishini ko'chirayotgan, ko'chirib tiklayotgan va qayta tiklayotgan talabalar, professional ta'lim muassasalariga to'lov kontrakt asosida o'quvchilikka tavsiya etilgan abituriyentlar. Din ishlari bo'yicha qo'mita fuqarolardan dinshunoslik ekspertizasidan ijobiy xulosa olinmagan hamda shubhali diniy mazmundagi media mahsulotlarni yuklab olmaslik va tarqatmaslikni so'ramoqda. Bu haqda qo'mita matbuot xizmati xabar qildi. Ma'lum qilinishicha, Ramazon oyida fuqarolarda diniy amallarni bajarishga, ijtimoiy tarmoqlar orqali bir-birlarga Ramazon oyi tabrigi, mazkur oyda qilinadigan amallar, ro'zaga oid turli fatvolar hamda boshqa shu kabi diniy mazmundagi materiallarni tarqatish, shuningdek internet tarmog'iga yuklash holatlari tabiiy ravishda ortadi. Qo'mitaning xabarida qayd etilishicha, o'tgan yillar davomida olib borilgan monitoring natijalari fuqarolardagi bu ishtiyoqdan turli ekstremistik, terroristik tashkilotlar hamda aqidaparast shaxslar doim g'arazli maqsadlari yo'lda foydalanib, aholi orasida o'zlarga tegishli bo'lgan kontentlarni keng tarqatishga harakat qilishini ko'rsatmoqda. Qolaversa, Vazirlar Mahkamasining diniy mazmundagi materiallarni tayyorlash, olib kirish va tarqatish hamda dinshunoslik ekspertizasini o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqida 2022 yil 14 apreldagi 180 son qaroriga ko'ra, har qanday diniy mazmundagi materiallar dinshunoslik ekspertizasi o'tkazilishi va ekspertizaning ijobiy xulosasi asosida ularni O'zbekiston Respublikasi hududida tayyorlanishi, olib kirilishi va tarqatilishi mumkinligi qayd etilganligini ham unutmaslik lozim deyiladi xabarda. Surxondaryo viloyatida joylashgan Yuqori To'palang milliy tabiat bog'i xodimlari qo'ng'ir ayiqni tasvirga oldi. Viloyat ekologiya boshqarmasi xabariga ko'ra, milliy tabiat bog'ida nazorat ishlarini olib borayotgan davlat inspektorlari oziqa qidirayotgan qo'ng'ir ayiqni tasvirga tushirgan. Qo'ng'ir ayiqlar asosan Osiyo, Yevropa va Shimoliy Amerika hududlarida uchraydi. Ular qishning uzoq davom etishiga qarab 7 oygacha uyquga ketishi mumkin. Mamlakatda ayiqlar issiq iqlim sharoitida erta bahordan harakatga kela boshlaydi. O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan ushbu noyob jonivorlar Yuqori To'palang milliy tabiat bog'ida 12 boshi uchrashi aniqlangan.
Rossiya Mehnat Vazirligi yangi qonun loyihasini tayyorladi. Unga ko'ra Rossiyaga uyushgan tarzda borgan mehnat migrantlari o'z profili bo'yicha ishlamasa, mamlakatni tark etishi talab qilinishi mumkin. Bu haqda Izvestiya xabar qildi. Loyihada chet el fuqarosining Rossiyada vaqtinchalik mehnat qilish huquqini tasdiqlovchi maxsus hujjat yaratish ko'zda tutilgan. Bunda migrant faqat muayyan ish beruvchi kompaniyada ishlaydi. Ishga qabul qiluvchi kompaniya hujjatlarga muvofiq avans to'lovlarini amalga oshiradi. Agar mehnat migranti ushbu kompaniyada ishlashdan bosh tortsa, u 15 kun ichida Rossiyani tark etishi kerak. Qayd qilinishicha, bu ishchini yollash xarajatlari, jumladan aviachiptalar narxini o'z zimmasiga olgan kompaniyada ishlashdan bosh tortish holatlarini bartaraf etadi. Qozog'iston Orol dengiz atrofida saksovul ekiladigan maydonlarni ko'paytirmoqchi. Xabarga ko'ra, dunyodagi eng yirik ekologik ofat markazi hisoblangan Orol dengizining 6 million gektar maydoni sho'rlangan bo'lib, uning 2.8 million gektari Qozog'iston hududiga to'g'ri keladi. Qozog'iston va O'zbekiston uning oqibatlarini bartaraf etish uchun birgalikda harakat qilmoqda. Qayd etilishicha, Qozog'iston Orol dengizi suvi qaytib ketgan joylarga intensiv ravishda saksovul ekmoqda. Mustaqillik yillarida 900 ming gektardan ortiq maydonga chigit va ko'chat ekilgan. Shuningdek, 13 yil avval 1 million tup ko'chat tayyorlaydigan ko'chatxona barpo etilgan bo'lsa, endilikda keyingisini qurish ishlari boshlab yuborilgan. Orol suvi qaytib ketgan joylarga ekish uchun cho'lga eng chidamli hisoblangan saksovul va qorabaraq o'simliklari tanlangan. 2014 yildan buyon yig'ilayotgan ma'lumotlarga ko'ra, 2023 yilda dunyo bo'ylab migratsiya yo'llarida eng ko'p odam halok bo'lgan. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xalqaro migratsiya tashkilotining yo'qolgan muhojirlar loyihasi o'zining X ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida xabar berdi. Xabarga ko'ra, tashkilotning bedarak yo'qolgan muhojirlar loyihasi 2023 yilda jami 8565 nafar muhojir halok bo'lganligini qayd etgan. Bu 2022 yilga nisbatan 20% ko'p. Avvalgi eng yuqori ko'rsatkich 8084 o'lim bilan 2016 yilda qayd etilgan. Migrantlarning 50% yaqini suvda cho'kish, 9% avtohalokatlar va 7% zo'ravonlik oqibatida halok bo'lgan. 10 yil avval yo'qolgan muhojirlar loyihasi boshlangandan beri halok bo'lgan 63700 dan ortiq odamning deyarli yarmi O'rta Yer dengizida halok bo'lgan. NATO bosh kotibi alyans yadro quroliga ega bo'lgan a'zo davlatlar sonini ko'paytirish niyatida emasligini ma'lum qildi. Shuningdek, uning qo'shimcha qilishicha, blok Shvetsiyada yangi jangovar bo'linmalarni joylashtirmoqchi emas. Biz yadro quroliga ega davlatlar sonini kengaytirishni rejalashtirmayapmiz. Shuningdek, biz doimiy ravishda o'z kuch salohiyatimizni baholaymiz va hozirda Shvetsiyada yangi jangovar guruhlar tashkil etish rejasi yo'q, dedi kotib. Shuningdek, uning so'zlariga ko'ra, Shvetsiya va Finlandiyaning NATOga a'zo bo'lishi butun alyansga, xususan Shimoliy va Boltiq bo'y mamlakatlarga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Matbuot anjumani chog'ida bosh kotib ayni damda alyans Rossiyadan harbiy tahdid ko'rmayotganligini qo'shimcha qilgan. AQSh prezidenti Jo Bayden ma'muriyati Yahudiy davlati armiyasi G'azo sektori janubidagi Rafah shahriga bostirib kirsa, Isroilga harbiy yordamni cheklash imkoniyatini ko'rib chiqadi. Bu haqda manbalarga tayanib Politico gazetasi xabar qildi. Xabarga ko'ra, Bayden kelajakda qurol-yarog' uzatishni cheklash bo'yicha hali qaror qabul qilgani yo'q. Biroq agar Isroil Falastin tinch aholisi uchun yanada ko'proq azob-uqubatlarga olib keladigan yangi operatsiyani boshlasa, buni amalga oshirishi mumkin. Biroq gazetaning Isroil hukumatidagi manbalari Rafahga bostirib kirishi muqarrar emasligini aytgan. Ularning so'zlariga ko'ra, tinch aholi hali ham evakuatsiya qilinishi va G'azo Misr chegarasidagi shaharchaga kirishdan oldin qo'shinlar tayyorlanishi kerak. Nashr suhbatdoshlaridan biri tegishli buyruq berilgan taqdirda ham operatsiya hozir boshlanmasligini tasdiqladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.